Ey Rasulim, men adashdim. Aytgan so'zim yolg'on bo'ldi. Abu Bakr kabi bo'la olmadim. Adolatdan so'z ochmadim. Adolatdan kim so'zlagay doim o'zim haq deb bilsam, Umar kabi bo'la olmadim. Asli taqvoli ko'rinsam, shayton arqonin bo'ylagan yechay desam kuchim yetmas. Usmon kabi bo'la olmadim. Qur'onga hech vaqt topilmas. Bosgan yo'lim zino edi. Ko'ringanim taqvolidir, Ali kabi bo'la olmadim. Qalbim gunohga to'lgandir. Ketganingizdan keyin hatto Bilol azon aytolmadi. Ketganingizga chidolmay sahobalar dod yig'ladi. Menchi sizni ummatingiz deb yo'lingizdan yura olmadim. So'zlaringiz aytib hamon o'zim amal qila olmadim.